Assalomu alaykum aziz va qadrli Limon Plus kanali obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlarni yana kanalimizda biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, birinchi bora kirib turishingiz bo'lsa, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga eng so'nggi modadagi zamonaviy uslubda tikilgan tabiiy shubalarni taqdim etishga qaror qildik. Shaxsan men o'zimni Telegram tilkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, talab va istaklaringiz bo'lsa, opisaniyada qoldirgan telefon raqamim orqali bemalol bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni, kiyim-kechaklarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda kommentariyaga yozib qoldirsangizlar, navbatdagi videolarimizda xohish va istaklaringizni inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni va kiyim-kechaklarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz qoldirgan telefon raqamim yoki Telegram tilkam orqali bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham albatta intizorlik bilan kutib qolamiz, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etib boramiz. Nafaqat liboslar, balki oyoq kiyimlari, kuz-qish mavsumi uchun mavsumiy liboslar, palto, kardigan, kurtka va boshqa kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.